Agar Shinjonga kelsangiz, bu yerda uzun soqolli insonlarni ortiq ko'rmaysiz. Uzun soqol man etilgan. Masjidlarda ham sukut hukmron, hech kim ko'rinmaydi. Biroq hech kimning bu haqida gapirishga jur'ati yetmaydi. Odamlar muntazam nazorat va ta'qib ostida. Ba'zi Shinjonlik Uyg'urlar til va din tomondan anchayin yaqin bo'lgan Turkiyada boshpana topgan. Qur'ondan biror sura o'qishingizning o'zi hibsxona jamloqqa tushish uchun yetarli, deydi bu odam. U o'z oilasining hanuz jamloqlardan birida tutib turilgan bo'lishi mumkinligidan xavotirda. Onam dadamning ahvolini mening xabarim yo'q hozircha. Qarindoshlarimning ahvolidan xabarim yo'q. Masalan, buning o'xshash diningdan, e'tiqodingdan, odamiylikingdan voz kechdi, uningni bo'ldi qilmay, seni o'ldiramiz deyapti. Jamloqda hibsda saqlangan boshqa bir sobiq mahbus o'zining qiynoq tahdidi ostida kommunist hizbi madh etuvchi qo'shiqlarni kuylash va Chinning ifrotiyatga qarshi qonunlarni baland ovozda o'qishga majburlanganini aytadi. Har kuni kimnidir urishardi. Qiynoqqa soluvchilardan birining qo'lida kamarband bo'lar, ikkinchisi esa tepib urar edi. Agar yiqilib qolsak, bizni yana tiz cho'kishga majbur qilar edilar. Biz suhbatlashgan odamlar 3 yil oldin Turkiyaga qochib borishga muvaffaq bo'lganlar. O'shandan beri jamloqlardan kimningdir ozod etilgani haqida xabarlar deyarli chiqmay qolgan. Biz tinglagan guvohlar ko'rsatmalarini mustaqil ravishda tasdiqlashning imkoni yo'q albatta. Bizni eng ko'p hayratga soladigan narsa bu guvohlarning miyani yuvishda qo'llaniladigan usullar va muhimi qiynovchilarni qanday tasvirlashidir. Tutqunlarda Chin kommunist hizbiga nisbatan muhabbat va sadoqat emas, chuqur va o'chmas g'azab paydo bo'lmoqda. Taqiblar tufayli e'tiqod bilan birga oilalar ham parchalanib ketmoqda. Bir qiz farzandlari bilan Shinjondan qochib chiqqanda uning hali go'dak qizida pasport yo'q edi. Bilqisning turmush o'rtog'i qizchani keyinroq o'zi bilan olib ketishga qaror qiladi, ammo buning o'rniga uning o'zini jamloqqa tashlaydilar. Agar gap chiqqan bo'lsa, meni kechiring deyishdan boshqa hech qanday gapim yo'qdi. Onalik mehrimni beramadim qizimga. Ona uchun o'zining qizining nadligini, hayotmi o'likmi, uni bilmaslikdan og'ir azob bo'lmas kerak deb o'yladim. Shinjonda jamloqlardan birini borib ko'rishga urindik. Bu yerda 10 minglab odam tutib turilgan bo'lishi mumkinligini eshitgan edik. Biroq polis ta'mir ishlari ketmoqda degan dalil bilan oldimizdagi butun boshli katta yo'lni yopib qo'yishdi. Boshqa yo'llardan borishga ham harakat qilib ko'rdik, ammo har safar to'siqqa duch kelaverdik. Uni chetlab o'tishning hech imkoni yo'q edi. Kuzatuv minoralari yaqqol ko'rinib turgan kattakon yangi qurilgan jamloqqa yetay deganimizda ortga qaytishga majbur bo'ldik. Chin polisining qo'li har yoqqa yetadigandek tuyuladi. Londonda yashayotgan Uyg'ur Mahmud turdi o'zining faoliyati tufayli Shinjonda qolgan oilasi bosimga uchrayotgani haqida so'zlaydi. All my family members had been harassed. Barcha oila a'zolarim polis tomonidan ta'qibga uchramoqda. Ular shu yo'l bilan mening ovozimni o'chirishmoqchi. Chin hukumatiga qarshi biror nima deya ko'rma, deyishmoqchi. Britaniyada yashaydigan boshqa bir Uyg'ur, Royila Abdulatif o'tgan yili onasini olib ketishgani haqida xabar olgan. Uning 66 yoshli onasi o'shandan beri jamloqda saqlanayotganiga ishoniladi. Chin hukumati Uyg'ur millatini yer yuzidan o'chirib tashlamoqda. Kech bo'lishidan oldin xorijiy davlatlar imkon qadar tezroq bunga nisbatan chora ko'rishi lozim. Uyg'urlar g'oyib bo'lmayapti, balki qayta tarbiyalanmoqda, deydi Chin hukumati. Biroq ota-onalar farzandidan tortib olinmoqda. Oilalar parokandalikka uchramoqda va butun boshli madaniyat, din hamda millat mavjudiyati esa xatar ostida qolmoqda.